Qo'ychilar uchun yangiliging zo'ri bo'ldi. Murod, assalomu alaykum. Yangilik aytib beramiz. Bu ko'rpachalarga qarang, bir-birisidan chiroylari. To'ychilar yangilik ko'p. Ha. Uning ko'rpachalaring tayyor holati. To'y boshlasalar tayyor. 10 dona yostiq, 10 dona ko'rpacha, ko'rpalargacha bor tikilgan. Hamma narsa bor, a? Hammasi bor. Qarang, endi xalqimizdan chasimdan qo'yib beramiz. Qarang, bir-birisidan chiroyli, haqiqatdan tayyor ko'rpacha. Skidka aksiyada bo'ldi. 250 ming so'mdan sotilgan ko'rpachalar. Ha. Hozirgi kunda 200 ming so'mdan qilib beramiz. 200 ming so'mdan qo'ydingiz mana 200 shuni? ming so'm, ha, oyna чистый narsa ina. Astar, ina. Zamoklari hamma narsasi O'zimda bor. o'zimda. 200 ming so'm. Uzunligini qiziqsalar 220. 220. Ha, 2 metrlik ko'rpacha yo'q bizlarda. Sovg'alari bor to'ychilari. To'ychilar sovg'alari Siz bor. aytib kelsalar bunachilar. 10 dona yostiqini bonus etib beraman. Ha, 10 dona yostiqini bonus bo'laman. Kishining yostiqini bonus etib beraman. Gap bo'lishi mumkin emas. Ichidan ko'rpacha olsangizlar, yana 10 undan ko'proq oladigan bo'lsangizlar, ichini yostiqlarni bonus etib beradi ekanlar. Ko'rpachalari bir-birisidan chiroyli ko'rishingiz mumkin. Вообще sifatini qo'y gap bo'lishi mumkin emas. Mana qarang. Har xil ranglari bor. Buna qarang. Bu 200 emas, 150 ming so'mdan. 150 ming so'mdan bu. Ha. Shuni 150 dan berib berdingizmi? 150 ming so'mdan. 150 ga tushib ketdi o'rtoqlar. Tayyor ko'rpacha endi Kelaversizlar. qiynalib, tikib, qo'llaringizni iynagizib bermaysizlar. Tayyor ko'rpachalar olib borib do'shab qo'yaverasizlar, xudo xolasa. Qarang, доставка larni бесплатно etib beramizmi? Доставка bor. Siz obunachilarga доставка бесплатный bo'ladi. Bizlar obunachilar xudo xolasa доставка lari бесплатный. Rustam To'ydan keldik desalar, Tamom. siz aytib, доставка bepul qilib beraman. Xudo xolasa. Kelaversinlar. Bemalol shu yerga kelarasizlar yoki telefon nomerlarini telefon ursangiz ham bo'lar edi. Xohlasangiz o'zini paxtalari bor. Yana bir narsani ko'rsataman, undan tashqari ko'rpalari ina. Qo'l mehnat ekan, 100% bilan qo'l mehnatlari. Har xillari bor. Istaganingizdan topib beradilar. Hattoki gelin qizlar uchun iminning ikki dona yostig'i bilan ko'rpalari 550 ming so'mdan beraver. Bu yan tarafi manzildan tushuntirib o'tadigan bo'lsam, bu yandan Hazorasp bozori qo'lachilardan o'tib, bu yandan dollarchilar o'tib kelishingiz bilan birinchi qayrilish, birinchi место Murod место si bo'ladi. O'ng tarafdan kelsangizlar ham bo'ladi. Aytib o'tdik, xudo xolasa, kelsangizlar bonuslari, скидка lari hamma narsasi bor, bemalol kelaverasizlar.